Mana shu kabi so'zni bilsangiz, imtihondan bitta o'tasiz. Aynan mana shu rasm sizga imtihonda 3 ta savolda keladi. Men sizga bitta kabi so'z bilan o'rgatib boraman. Agar savollarda 3 ta degan so'z qatnashmaydigan bo'lsa, javobi 1 bo'ladi har doim. Ya'ni aytilyapti, qaysi yotiq yo'l chizig'i sun'iy notekislik baland piyodalar o'tish joyini bildiradi. Ya'ni 3 ta degan so'z yo'qmi? Javobi 1. Agar savollarda 3 ta degan so'z qavs ichida keladigan bo'lsa, javobi 2. Ya'ni qaysi yotiq yo'l chizig'i sun'iy notekislik avtomobil yo'llarida 3 ta ko'rinishidagi baland piyodalar o'tish joyini bildiradi. Javobi 2. Agar 3 ta so'zi qavslarsiz keladigan bo'lsa, javobi 3. Ya'ni qattiq yotiq yo'l chizig'i avtomobil yo'llarida 3 ta ko'rinishidagi piyodalar o'tish joyini bildiradi. Javobi 3. Shunaqa foydali ma'lumotlarni yo'qotib qo'ymasligingiz uchun bizning sahifamizga obuna bo'lib qo'ying.